Hozir bilasizmi, nimani foydasi qolmadi? Moshina haydash foydasi qolmadi hozir. To'g'risi ham ko'tara xarajat bo'lib qoladi hozir. Yo, oldin mana foydasi bor edi. Oldin mana bemalol haydab, uzoqni yaqin qilib, bemalol haydovchilar вот qo'rqmasdan haydardida. Hozir qo'rqib haydayapti-da hozir. Radar bormi, yo'qmi, tushdimmi, yo'qmi, radarga qo'rqib haydayapti-da hozir. Ayniqsa mana bu uzoqroq safarga borib keladiganlar, mana mashinasi bilan borib kelsa, uyga kelgandan keyin yuragini hovuchlab o'tiribdi-da. Hech pul jarima kelarkan deb yuragini hovuchlab o'tiradi. Qarang, jarima keladimi, yo'qmi deb qo'rqmayapti. Nechi pul kelar ekan deyapti. Chunki kelishi aniqda uni. Aniq keladi jarima. Shu nechi pulliki, o'sha nechi pul keladi deb bechora qo'rqib o'tiribdi-da. Kelgandan keyin u summani ko'rib, keyin o'zini o'zi so'kadi-da u. Nimaga man o'zimni mashinamda borib keldim? Borsam bo'lardi, mana poyezd bor, avtobus, mana yo'lni mashinasida borib kelsam ham bo'lardi. Nimaga man o'zimni mashinamda borib keldim? Shunga shu kerak edimi? Hech bo'lmasam samolyot bilan, bu pulga samolyot bilan bir 6 marta borib kelsang bo'lardi deb o'zini o'zi so'kyapti-da. Tushunyapsizmi? Mana hozir mana shu hozirgi kunda mana bir oy davomida masalan o'sha radarga 2 million to'laganlar xursand bo'lyapti-da. Man shu oy to'lamadim deyapti. 2 million to'layapti radarga. Lekin man to'lamadim shu oy deb xursand bo'lyapti-da. Qarang. U oldin u, значит, u otni kallasida to'lagan. Bechora 2 million to'laganda xursand. Man to'lamadim deyapti. Qarang. O'sha radarga oyiga 2 million to'lash uchun u kamida bir 7-8 million xarajat qilgan u. Ha. O'sha antiradarni eng qimmatini olib qo'yibdi-da u. Eng qimmatini, shu necha pul turadi o'sha? O'shani olib qo'yibdi-da. Lekin o'sha bilan ham baribir tushyapti-da. Bu degani radarmi? По-любому tushasan. Chunki qarang, radar bunaqasiga o'qisangiz ham radarda. Shu yozuvini bunaqasiga o'qisangiz ham radar, bunaqasiga ham. Bu degani по-любому tushasan degani. Shuning uchun bu mashinani turgan bitgani xarajati bo'lib qoldimi deymanda. Foydasidan ko'ra zarari ko'proq bo'lib qoldimi deymanda. Tag'in bilmadim deydi-ku yana.